assalomu alaykum qadrdon muxlis agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz подписаться va like tugmachasini bosib qo'ying demak bugun do'stlar sizlar bilan organizmda kalsiy yetishmovchiligining belgilari haqida suhbatlashamiz demak organizmda kalsiy yetishmovchiligining quyidagi belgilari bor ya'ni birinchisi suyaklarda og'riqlar ikkinchisi tishlarda kares uchinchisi tirnoqlar sinuvchanligi ya'ni kalsiy yetishmovchiligi bo'lganda tirnoqlar sinuvchan bo'ladi 4 to'rtinchisi tomirlarning tortishishi 5 beshinchisi asablarning taranglashuvi 6 oltinchisi muddatdan oldin soch oqarishi va suyakning mo'rtligi kuzatiladi ya'ni kalsiy yetishmasa suyak mo'rt bo'ladi muddatdan oldin soch oqaradi asablar tarang bo'ladi tomirlar tortishadi tirnoqlar sinuvchan bo'ladi va tishda kariaz va suyaklarda og'riqlar kuzatiladi do'stlar agar sizga bu video yoqqan bo'lsa lik va подпи tugmachasini bosib qo'ying o'zingizni va o'zgalarni sog'ligini asrang salomat bo'ling assalou alay